Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. 9 ot kuchli motoblogni puliga 17 ot kuchli Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan 1 yildan garantiyalari bor motoblog sotib olgan bo'larmiz. Aytib o'tganimdek, 9 ot kuchli puliga 17 ot kuchli motoblog, 7 million 500 ming so'mga 17 ot kuchli 192 F motorli benzinli motoblogni sotib olishingiz mumkin. Xo'p, albatta kalitda akalar, kalitda yarimta zavodda zavodet oladi. Hamda old tomonda ham zavod noylari bor, zavod noylarini ham bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Qisqacha ma'lumoti yoqilg'i turi aytib o'tganimdek, benzin baklari 5 litrlik, soatiga yarim litrdan 800 grammgacha benzin rasxod qilib beradi. Old tomonida juda ham chiroyli qilib ishlangan LED faralari bilan jihozlangan, balonlari katta 500 gonakli balonlar bilan, statorlari ham juda ham baquvvat hamda katta stator qo'yilgan va motorini betta ko'ringlar, kela 192 F motorlari bilan jihozlangan. Xo'p, skorostlari oldiga 2 orqaga 1 zadning qotlarigacha bor. Xo'p, orqa tomonida qishloq xo'jaligiga suv nasos, karcher apparatlari, pompalar hamda jatka ham ulab ishlatsangiz bo'ladi. Agar siz 9 ot kuchli motoblok olsangiz, 9 ot kuchli motoblokka jatka qiynalib qoladi motoblokingiz. Agar 17 ot kuchli motoblokni oladigan bo'lsangiz, jatkaga umuman muammo bo'lmaydi. Shuni hisobiga 9 ot kuchli puliga 17 ot kuchli motoblok olishingiz mumkin. Albatta, narxi 7 million 500 ming so'm, komplektda 5 qatorda 10 qator frezalargacha bor. Boshqa turdagilardan xohlaganlar uchun barchasidan bor. Albatta, 9, 7, 15 hamma turlaridan bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekranni past tomonida nomerlarni qoldirib ketyapmiz. Bemalol telefon qilib, agro servis do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, 17 ot kuchli motoblokni xarid qilgani kelaverasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.